Assalomu alaykum do'stlar. Karantinda zerikmay o'tiribsizlarmi? Men yana ko'rib turganingizdek, ota makonim Vaxshivordaman. Shu yerda tug'ilib o'sganman. Karantinda mana shu yerda emin erkin tog'lar bag'rida dam olib, hordiq chiqarib, do'stlarni sog'inib yashayotganligimdan xursandman. Ko'rib turganingizdek, bu yer juda bahavo, juda ajoyib joy, ajoyib yurt. Agar razm solsangiz, go'yoki tog'larning boshi osmonga tegib turguday. Yoki bo'lmasa, osmon pasayib, tog'larni quchib turganday. Tog'da osmon juda ham past, zuhal qo'yningga tushguday. Tunda 5 vaqt, yana kunduz mahal qo'yningga tushguday. Oppoq momiq bulutlar chun qoya to'shiga to'sh urgay, daryo qirg'og'idan toshib, zilol qo'yningga tushguday. Yaratganning jami nekliklari chog'irmas sig'mas ipakdek to'lg'anib sochi shamol qo'yningga tushkudik. Hatto tog' toshlari sarxush toza gullar iforidan kamalaklar qurar chodir hilol qo'yningga tushkudik. Ayo ey vaxsh yuzing yorqin etdi yoningda bir yulduz parpirar vaxshivorda ul halol qo'yningga tushkudik. Do'stlarim, sizlarni Vaxshivorda kutib qolaman. Sog' bo'linglar. Buncha xilvatlarni yoqtirar ko'ngil. Nuqul yetaklaydi meni tog' sari, yerni tarz yorigan u anvoyi gul, parvonadek charlar, olov singari. Vujud ko'zlariga tambalar urib buncha yolg'izlanmoq istamasa dil, qirda ko'zin suzgan buloqni ko'rib, der chayqalib o'tirgil, xushbaxt o'tirgil. Lek darrov zerikib qolaman, butkul, sokin sukunatni gapga solaman, ko'zlari porlagan buloqlar tugul, hatto xarsanglarni tinglay olaman. Koinotning nomsiz olamlaridan alohiga chiqar shaydoyi dillar, nur sochilib ketar qadamlaridan, shoirni tog' kabi ulg'aytar yo'llar.